yagona xalq, yagona millat bo'lib ko'zlangan yuksak maqsadlarimiz sari dadil bormoqdamiz. Vujudimizda, qonimizda ajdodlarimizdan meros buyuk qudrat jun urayotgan ekan. Biz yangi O'zbekistonda albatta bunyod etamiz. Sportda ham ilg'orimiz orzu qildik va kutdik. 35 yil deganda mundialga ham chiqdik. Aslo umid uzmadik. Eng katta sinov umid. Bu kunlarga qancha g'am, alamlar bilan yetdik. Hamisha qimmatda bu qisda, futbolda ham ilg'orda dunyo ko'rib lol qolsin yangi O'zbekistonni. Ko'zlariga qarasam ko'rdim lolu hayronni. Bir aylanib kep ko'ring yangi O'zbekistonni. Ko'zlariga qarasam ko'rdim lolu hayronni. Bir aylanib kep ko'ring yangi O'zbekistonni. Hali oldinda marra qo'lni qo'lga beraylik. Bizlar katta oilamiz, bir tanu jon bo'laylik. Yurtboshim xohlagandik, shu sababli mehnatda yangi O'zbekistonda yayrab yashab yuraylik. Alloh doim qo'llaydi, pok saqlasak vijdonni. Dunyo ko'rib lol qolsin yangi O'zbekistonni.